Yüz manavra mehribonimiz, boy cennet bo'lgan volibey muhtaramimiz, tabarak yosha kelgan nuronimiz, bo'g'imiz. Amina anamizni ham tabriklab geldik bu xolasa. Umringiz ziyoda bo'lsin. Tabriklayman. Aynan. Aynan, rahmat. Baxtimizga bor bo'lib bosh bo'lib o'tiring. Rahmat, rahmat. 70 bilan 7 tash baxtdan miyassara bo'ldingiz, 80 bilan sakrashib, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashib, asr momo hojara bo'lib turgansiz. Salomat bo'lsin baxtingizga. Sochingizda rayhonlar esa, yuzingizning tafti bir olam. Fasllarning kelinchak qizi, siz bahorga o'xshaysiz onam. Gulga qiyos qizlaringiz bor, quyosh yandiq yuzlaringiz bor. Onajon, siz bahor, siz bahor, siz bahorga o'xshaysiz onam. Sözlaringiz sog'inch nolasi, yuzlaringiz bahor nolasi. Men bahorning erka bolasi, siz bahorga o'xshaysiz onam. Shoir demay, shoir emasman. Men o'zimni shoir demasman. Ta'riflasam, tasvirlasam ishoning rostdan siz bahorga o'xshaysiz onam. Bu birinchi she'r o'zim uchun bo'ldi, endi sevara uchun opamga aytaman. Ko'ngil sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Kim yaxshi deb so'rang mendan. Onam yaxshi, onam yaxshi. Eng bebaho gavhardurdan onam yaxshi, onam yaxshi. Bog'da bulbul loladan ham, bu ajoyib olamdan ham, olamda bor odamdan ham onam yaxshi, onam yaxshi. Sog'-salomat o'tirgaysiz. Rahmat, rahmat. Baxtli bo'lgaysizlar. Baxta tolgan taxtli bo'lgaysizlar. Xudoyim kelasi uchun yillar. Xudoyim ularni uzoqlay. Alloh Allohga salomat bo'lsin, salomat bo'lsin.